All Nur Media takdim etadi. 16-17 yanvar kunlari soat 19:00 da Xalqlar do'stligi san'at saroyida O'zbek estradasining yorqin yulduzi Osman Navruzov o'zining yakkaxon konsert dasturiga taklif etadi. Murojaat uchun telefon 90 kodi bilan 913-05. Chiptalar saroy kassalarida hamda iticket.uz saytida. Ishqingda bechoraman, aylayin nachoraman. Ichida odami yo'q, bir shahri vayronaman. Osman Navruzov.